Assalomu alaykum, yurtdoshlarimiz. Bugun temamiz joy temasidan bo'ladi. Bu joyimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a, Qirg'izobodda bo'ladi. Bu yerga manzilga kelsak, manzil Ellikqal'a, Qirg'izobod, Osmon ko'cha deb aytiladi bu yer. Ko'pchilik biladi bu yerni. Osmon ko'cha desa, menimcha, ko'pchilik bilsa kerak. Bu joyning temasiga kelsak, dokumentlar 100% tayyor. 20 sotik общий yer maydoni, suvlar kelib turibdi, gaz, свет, muammo yo'q umuman hech qaysidan. Xudo xohlasa, bir qator обзор ni ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Joyni ko'rsatadigan bo'lsak, mana joyni shudan yer maydoni o chorvagacha ana paneldan shunday boradi. Mana qizil забор lar bor. Mana suvlar kelib turibdi, oldinda suvlar, ekiladigan yerlari. Bu yonini xohlasangiz garaj yo bo'lmasa joy qo'shib solsangiz bo'ladi. Ulli joy bo'ladi bu yer. Ikki joy o'rnina bir dana joy solingan. Dokumentlarida umuman gap bo'lishi mumkin emas. Hozir sizlarga ichki holatini ko'rsatib o'tamiz bir qator. Rasmda aytib o'tamiz, joy olaman deb yurgan jo'ra do'stlaringiz bo'lsa, bir qator yuborib qo'yasizlar, layk, подписка ni ayamaysizlar. Oldilari стечка lar ishlangan ina. Ichariga kirsak, to'g'rida bir xona bo'ladi. O'ng tarafimizda bir xona. Pechlar qurilgan. Gaz, свет, suvdan muammo yo'q. Chap tarafimizda yana bir xonasi bor. Xohlasangiz спальня tasla, xohlasangiz mehmonxona. To'g'rida ulli ayvon bo'ladi. Bu yerdan pech qurilgan. O'rtacha remontda. O'ng tarafimizda кухня si bo'ladi. Keyin to'g'rida bu yana o'tadigan yine xohlasangiz garaj, xohlasangiz bu yerni bilan po'latib, yozib o'tiradigan yer etsangizlar ham bo'ladi. Chap tarafimizdagi санузел bo'ladi. Баня, tualet. Hozir arka taraflaridan bir qator ko'rsatib o'tamiz. Ko'cha tarafi, bu yerda tandirxona bor ekan, kalushlari tayyor, yana og'ochlari turibdi. Shu забор ina, shu забор dan buyoni Ariana qizil забор, to'g'ri malxona. Shundan buyoni hisoblanadi. Ekiladigan yerine. Bu yerda ham забор bor. Hamma yer забор langan ajoyib bir joy bo'ladi. Ustilari шифер. Bir qator suvab, bir tozalab netib bersa ajoyib yashaydigan joy bo'ladi. Yan başlarını ko'rsatsak. Yerlar ham ajoyib bu yerni. Yan boshlari. Xohlasangiz bu yeridan joy o'rnini bir garaj solsangiz bo'ladi. Shu joyning. Egani nomerini qoldiraman ekranda, bemalol o'zi bilan telefonlashib, kelib ko'rib olsangiz bo'ladi. Bahosina kelsak, 30 ming aytilib turibdi, ustunda qaytib kelishilinadi. И variantlar ham bor. Telefon egasini o'zi bilan gaplashasizlar, bemalol.